Buni nima qilmoqchisiz bu tabletkadan? Endi olib uydan chiqdim. Kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini olib yurish, saqlash, sotish qonun bilan taqiqlanganligi haqida xabaringiz bormidi? Bor. Qilgan ishingizdan pushaymonmisiz? Ha, ustamam kimga tavsiya qilmagan bunaqa ish. Aholi salomatligi va millat geni fondining giyohvandlik hamda narko jinoyatlardan samarali himoya qilish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni ijrosini ta'minlash doirasida Toshkent shahrida bir qator amaliy ishlar olib borilmoqda. Xavfsiz va sog'lom yurt tezkor profilaktik tadbirlar davomida biz aynidan Bektemir tumaniga yetib keldik. Bektemir yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan to'xtatilgan transport vositasida yo'lovchi sifatida kelayotgan shaxs yonida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini Toshkent shahriga olib kirayotganligi aniqlangan. Soat ertalabki 09:45 atrofida Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga qarab harakatlanib kelayotgan Lacetti avtoulov to'xtatib tekshirganimizda avtoulovning tegishli hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Haydovchini oldida kelayotgan fuqaro o'zidan shubha uyg'otdi. Shu jarayonda hamkasbimni chaqirib, xolislar ishtirokida tekshirganimizda fuqaroning yonidan, ya'ni salafan paketga o'ralgan qidiruv moddasi borligi aniqlandi. Jinoyat qidiruv bo'limining ma'lumot berishicha, gumonlanuvchidan olingan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari 759 tani tashkil etgan. Shuningdek, gumonlanuvchi mazkur dorilarni yashirish yo'li bilan tarqatish maqsadida qadoqlagan. Buni nima qilmoqchisiz bu tabletkadan? Endi olib uydan chiqdim. Kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini olib yurish, saqlash, sotish qonun bilan taqiqlanganligi haqida xabaringiz bormidi? Bor. Qilgan ishingizdan pushaymonmisiz? Ha, ustamam kimga tavsiya qilmagan bunaqa ish. Gumonlanuvchi qo'lga olingandan so'ng jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir davom ettirildi. Natijada gumonlanuvchining yashash manzili xolislar bilan ko'zdan kechirilganda, uning uyidan 81 ta kuchli ta'sir qiluvchi dorilar va kukunsimon moddalar topilib, xolislar ishtirokida daliliy ashyo sifatida olingan. Mazkur holat yuzasidan olingan daliliy ashyolar ekspertizaga topshirildi. Natijasiga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Hurmatli yurtdoshlar, agarda sizda ham giyohvandlik va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining savdosi haqida biror bir ma'lumot bo'lsa, Ichki ishlar vazirligi kol markaziga yoki Stop Narkobotga Telegram orqali murojaat qiling. Shaxsingiz sir saqlanishi kafolatlanadi.